Alloh taolo Qur'onda Musa alayhissalomning tilidan shunday hikoya qiladi. Robbi g'firli va li axi va adkhilna fi rahmatika va anta arhamur rohimin. Robbim, meni va ukamni mag'firat qilgin va bizni rahmatingga dohil qilgin. Axir sen rahmlilarning eng rahmlisisan degan. Ka'bul Ahbor ana shu oyat karimani tafsirida bir ajoyib gap aytgan. Tunlari bedor bo'lib kechani to'at ibodat bilan o'tkazadigan, duosi ijobat bo'ladigan qanchadan qancha insonlar bor. Qanday baxtki, bu zotlarning duolari ijobat bo'lib, ularning ba'zi birodarlari tunni uxlab o'tkazsalar ham gunohlari mag'firat qilinaveradi. Alloh taolo duosida aka-ukalarini, yori birodarlarini ham qo'shib Robbi g'firli va li axi va adkhilna fi rahmatika va anta arhamur rohimin. Robbim, meni va birodarimni mag'firat qilgin va bizni rahmatingga dohil qilgin. Axir sen rahmlilarning eng rahmlisisan deb duo qiladigan do'stlarimizni ko'paytirsin. Ishlari yoki yumushlari sababli Ramazon kechalari qoyim bo'la olmayotgan birodarlarimizning haqlariga ham duo qilishni unutmaylik.